Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Bugungi darsimiz ingliz tilida vaqt predloglariga bag'ishlanadi. Predloglarni faqat vaqtni ifodalashiga doirani bugungi darsda ko'rib chiqamiz. Bu mavzuimiz boshlang'ich darajadagi o'rganuvchilar uchun, ingliz tilida avval nimadir o'rgangan kishilar uchun bu soddalik qilayotgan bo'lsa, asta-sekinlikda ingliz tilini mavzularni murakkablashtirgan holatda predloglarni mukammal darajada o'tib berishga harakat qilaman, lekin boshlang'ich o'rganuvchilar uchun bu asos vazifasini bajaradi. Predloglar mavzusida faqat yodlanayotgan narsalar bor, uni tushuntirilayotganini vaqti kelsa o'zim ham aytib ketaman qoidalariga qarab, lekin asosan predloglar yodlashga bog'liq. Shuning uchun o'tilgan mavzularda aytilgan gaplarni eslab qolishingizni va yodlashingizni maslahat beraman. Demak, darsni boshlaymiz. Vaqt predloglari, ya'ni vaqtni ifodalanishiga ko'ra predloglar asosan 3 in, at, on ishlatiladi. Bunda asosan soatlarni ifodalash uchun at predlogidan foydalanamiz. Hozir birinchi navbatda at predlogini vaqtni ifodalash holatlarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Ya'ni soatni ifodalash uchun faqat va faqat at predlogi ishlatiladi. Misol uchun soat 7 da yoki soat 5 da demoqchi bo'lsak, at 5 yoki at 3 soat 3 da deb aytishimiz mumkin yoki at 7 o'clock tarzida ham aytiladi, ya'ni soat 7 da tarzida. Bundan tashqari, vaqtni ifodalash holatida bayramlarni ifodalash uchun ham ishlatiladi. Misol uchun at Navruz yoki at Christmas, at New, at Easter bo'lishi mumkin. Navruzda, Rojdestvoda kabi. Bundan tashqari kun qismlarini ifodalashda ham at predlogidan keng foydalaniladi. Masalan, at night tunda, at midnight yarim tunda, at dawn saharda, at noon choshgoh mahali tarzida. Bundan tashqari at bilan kelayotgan yana bir vaqtni ifodalovchi qurilma bor. At the weekend dam olish kuni shanba va yakshanba tushuniladi. Ha, on predlogi ham vaqtni ifodalash uchun ishlatiladi. Bunda on predlogi bilan asosan hafta kunlarini ifodalashda ishlatiladi. Xullas olganda agar 10 da hamma qoidasini yodlab olish qo'lingizdan kelmasa oddiygina narsasi 10 faqatgina kunni ifodalaydi. Tamom. Kundan kichigini yoki kundan kattasini ifodalamaydi, faqat kunni ifodalash kerak. Misol uchun hafta kunini olayotgan bo'lsak, dushanba desak ham inson ko'zingiga faqatgina bir kun nazar tushadi. Shu sababli ham hafta kunlari va boshqa sana bilan ifodalanadigan kunlar ham 10 bilan keladi. Hafta kunlari bilan kelishgan misol on Friday jumada yoki on Monday dushanbada. Sanalarni ifodalashda ham ishlatilar boisi sana bilan berilgan holat kunni ifodalaydi. Misol uchun on May 5th, 5 mart yoki on July 6th, 6 iyul tarzida. Bundan tashqari kun so'zini oldidan sifat kelish holatida ham on ishlatiladi. Misol uchun on a hot day, issiq kunda. Bu holatda ham kun ifodalanmoqda, e'tibor bergan bo'lsangiz. On a cold day, sovuq kunda. Bundan tashqari hafta kunining ma'lum bir qismini aytishda ifodalash mumkin. Ya'ni seshanba kunining ertalabi yoki kechqurini tarzi ifodalanadi. Bunda on Tuesday evening yoki on Saturday night tarzda kelishi mumkin. Shanba kuni oqshom yoki seshanba kun kechqurun tarzida. Ha, lekin Tuesday Saturday tushib qolsa, bu holatda inishlatida buni quyida ko'rib chiqamiz hozir birgalikda. In predlogini vaqt ifodalash holatlari asosan kundan katta bo'lgan qismlar uchun har doim inishlatiladi. Kundan katta bo'lishi kerak. Misol uchun yilni olaylik, oyni olaylik, faslni yoki asrni olaylik. Bu vaqt iboralari, vaqtni ifodalovchi so'zlar hammasi kundan katta bo'lganligi sababli in predlogi ishlatiladi. Misol uchun asrlar oldidan. In 19th century, 19th asrda. Yillar bilan kelishi mumkin yoki in 2001, 2001 yilda yoki oylar bilan in July, iyulda. Fasllar bilan masalan, in spring bahorda, in summer yozda, in winter qishda tarzida. Bundan tashqari, yuqori aytgan edik, on Tuesday nightdan Tuesday degan so'z tushib qolsa, in ishlatiladi. Bu holat faqat kun qismlarini ifodalashda ishlatiladi. Masalan uchun, o'z atigi bularning soni 3-tagini, in the morning tongda, in the afternoon tushdan keyin, in the evening kechqurun. Bundan boshqa kun qismlarini ifodalovchi so'z ingliz tilida mavjud emas, faqatgina shuni bilsangiz bo'lgani. Va bundan tashqari endan keyin article kelib, how a week, month so'zlar kelsa, keyin deb tarjima qilinadi. Masalan, in an hour, bir soatdan keyin, in a week, bir haftadan keyin tarzida.
Bu narsa asosan future simple zamonida ishlatiladi. Agar past simple da ishlatilib qolgudek bo'lsa, buni ichidagi tarjima qilgan ma'qulroq. Shunday qilib umumiylashtiradigan bo'lsak, asr, yil, oy, fasllar bilan in ishlatiladi. Undan kichik bo'lib kunni ifodalasa, ya'ni faqat va faqat kunni ifodalasa, on ishlatiladi. Agar kundan ham kichik bo'lib turin, ma'lum bir holat, masalan, soat bo'lishi mumkin, bayramdagi payt bo'lishi mumkin va kunning ma'lum bir qismlarini ifodalashda et ishlatiladi. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi darsda yana preludlarni davom ettiramiz. Bu yuqorida aytganimdek faqat boshlang'ich darajadagi ingliz tilini o'rganuvchilar uchun. Agar videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ysangiz bo'lgan. E'tiboringiz uchun rahmat.